Assalomu alaykum do'stlar, Bekzod Shokirov kanaliga xush kelibsizlar. O'rtalar, bugungi videomizda ya'ni juma nazar oke haqida bo'lib o'tadi. Yaqinda ko'rgan bo'lsanglar, internet tarmoqlarida, ya'ni YouTube'da juda ham mashhur bo'lgan o'zlarini fikrlashlari bo'yicha, ya'ni o'zlarini aytib berganlari bo'yicha ular koinotga, ya'ni o'zga inoplanetalarga ko'rib, shular bilan chiqib ketdilar, sayr qilib ketdilar. Ya'ni mana u yerda tashlab kelmalaring, mani oborib aylantirib qaytarib olib kelinglaring debdilar. Bu videoni ko'rdim va endi hozir men o'zimni fikrimni tushuntirib o'tmoqchiman. Ya'ni birinchi uchrashda men aytadigan bo'lsam, ularni videolaridan ko'rib chiqib, ya'ni o'zimni mulohazamni qiladigan bo'lsa, ya'ni menimcha jinni odam ham tushunib yetsa kerakki, u odam noto'g'ri gapirayotgan, ya'ni o'zidan to'qib gapirayotganini bilsa bo'ladi. Nimagaki men u narsani ko'rib, videoda ko'rib tushundimki, u odam jumla nazar aka aytib berayotgan videolarda hech qanaqa yengillik yo'q. Misol uchun odamzodga hech qanaqa yengillik yo'q. Misol uchun bilasiz nima bo'lishini, sizni xayolingizga keltiradigan, o'zingizni xayolingizga keltiradigan bo'lsangiz, nima misol uchun o'zga sayyoralar nima bo'ladi? Ya'ni xuddi o'shani gapirib beryapti. Ya'ni bitta ayol tushganmish, yerga 30 santimetr tegayotganmish, biz tarelkasida kelibdi. Xuddi yoshligingizda multfilmlarda, kinolarda ko'rganingiz, xuddi o'shani aytib beryapti. Ya'ni kirayotganlarda o'zbekcha gapirar ekanlar, ikkita kishi o'tirganmishdi. Xo'p, ular ham odam ekan. Odam bo'lsa, ular o'sha sayyorada yashayotganda bu yerda yashamas ekan. Ya'ni hatto boshqacha desa, misol uchun uni to'qib, hatto to'qiganga yarasha kirib ketib, misol uchun aytyaptilarki, u yerda odam bitta ayol bor, kishi bor edi, ikkita erkak kishi bor edi. Ya'ni o'zi odam bo'ladigan bo'lsa, nima bu yerda yer sayyorasida emas, o'sha yerda yashayotgan. Yoki hech kim emas degan, faqat ularga ko'ringan ekan, undan oldin ham chiqib ketgan ekan. Chiqib ketdilar-da, o'sha payt aytmaganlar, endi hozir aytayotgan ekanlar. Men o'tga chiqdim, aylanib ko'rsatib qaytarib keldim. Endi o'tga turistlar kerak ekan. Menimcha nima O'zbekistonga turistlar chaqirishyotdi, endi o'tgan turistlar kerak ekan, o'tga olib borib kelishayotgan ekan. Ya'ni mana ekskursiya, Jumanazar aka, ko'ring, mana bu eksponatlarimiz bunaqa bunaqa deb bo'ldi. Endi sizga ruxsat, keturing O'zbekistonga, xotiningiz kutib qoldi deyish kerak ekan. Yo'q, men o'ylaydigan bo'lsam, u odam aytgan bo'yicha narsada hamma narsa, ya'ni biz biladigan, ya'ni odamzod biladigan, misol uchun sizni xayolingizga aytganimda o'sha o'zga sayyoraliklar deganda nima keladigan bo'lsa, xuddi o'shani o'sha odam sal o'zgartirish kiritib, ya'ni mana o'zini tilida gapirdi, nima qildi deb gapirib, ya'ni ko'rayotgan bo'lsangiz videoni oxirida, ular biz bilan qoling dedi. Bu yerda bizda odamlar o'lish nimaligini bilmaydi, 100 yosh, 200 yoshligi kirishadi. Keyin men ulardan sirni o'rgandim. Qoyli ularga sirni o'rgatishibdi. Keyin ular yerga tushib, o'sha anaqani dorilarni olib kelibdilar. Endi dorilar bilan o'zlari odamlarni davolamoqchi. Voh, biznesda mana marketing, ya'ni misol uchun ko'rgan bo'lsangiz, Yevropada, mana Yevropada marketingda har xil narsalar reklama qilish uchun marketologlar zo'r narsani o'ylab topadi-da. Miyiz hayron qildi, vau, insoniyat shu darajada qodirmi deb. Bundoq ko'radigan bo'lsangiz, o'zimizni o'zbek marketologlari ham juda ham zo'r ishlaydi. Ya'ni ayniqsa Jumanazar akaga o'xshagan odam, mana shunaqa hani odamlar, ya'ni bu narsaga menimcha ishonadigan odamlar ham bo'lsa kerak, bordir. Lekin uni hozircha internetda faqat ularni ustidan kulishyapti, chunki bu narsa menimcha haqiqatga yaqin narsa ham emas. Ya'ni ishonadigan bo'lsangiz, bitta fakt ham yo'qda. Mana olib chiqib ketib, yo'ldan ketayotgandim, bozor oldida olib chiqib ketishdi, yana ekskursiya qilib olib kelib berishdi. Ya'ni men bu fikrlarda ko'rgan bo'lsam, videoda hech qanaqa ma'no tushunmadim. Ya'ni bitta narsani tushunishim bo'yicha, o'sha videoni oxirida aytganlaridek, men o'sha tabobat narsasini o'rganib keldim, endi odamlarni davolamoqchiman, shu odamlarni davolasa bo'ladi deganda, bo'ldi bu narsa, короче, bunaqa qilib turib, odamlarni aldab turib, men bunaqa tabibman, bunaqa tabibman deb, ya'ni o'zligini produktlarini o'tkazish niyatida qilingan bunaqa bo'xton. Men shuning uchun aytaman odamlarga, men o'zimni shaxsiy fikrimdan kelib chiqib aytadigan bo'lsa, bu narsaga ishonish kerak emas. Ya'ni ular shunaqa fikrlar o'radilar, ya'ni ular shunaqa qilib kiydirib odamlarni ko'proq o'zlariga klient, ya'ni marketing sohasini, ya'ni shu yo'nalishini tanlab, odamlarni quloq qilib, kiydirib, anaqa reklama qilib o'zlarini dorilarini o'tkazmoqchi. Mana fikrim xuddi shunaqa, ya'ni siz o'zingiz qanaqa fikrdasiz bilmadim, uni xohlasangiz kommentariyada qoldirishni unutmang. Главныйсы алданып қалмайын достар, күніңіз жақсы болсын. Кейінгі влогларымды көрісгенше, егер каналымды жаңа болсаңыз, абоне болуды ұмытпаңыз, видеоға лайк басуды ұмытпаңыз, мама қоңырауын таңғалатып қоюды ұмытпаңыз. Telegram группамыз ашылды достар, Telegram группадан қосылып қойсаңыз болады, күніңіз жақсы болсын.